Bitta вопрос bor edi, birov bizni so'radimi? Ahad qaymam tinchgina kinolar olib yuribdi, indaginamiz bor, to'g'rimi? O'sha kunda biz tanishdik va birga bo'lishni xohlagan edik. What's up, man? What the fuck is going on? Qani, qani va'dalaring, sani ko'zlaring, sani ko'zlaringda ma'no bor edi, lekin hozircha o'sha ham yo'q endi. O'tib ketdi u vaqtlar, lekin sani esda qoldirdi my brain. What the fuck, it's my brain, bro. Charaqlarda ko'zlaring misoli Zuhro yulduzdek, g'uncha edi lablaring, bolda edi gaplaring, qaro edi qoshlaring, uzun edi sochlaring. Alright, bro, lekin o'tib ketdi u kunlar, qanday topayin seni endi esa ilojim yo'q, yozyapman she'rim, majnun bo'lib ishqingda senga baxt tilab qoldim, Zuhroyim. Alright. Mr. Moder. Listen, listen, listen to my music, bro.